Tortib Qarab tur. Birinchi nimasi, turpa solinishi bunga. Ha, hozir yo birinchi haligi narsa bormi? Ha, tagini qarab tur, qanday qilib kesyapti. O'ta tagiga ham olib bormay, tagida tomir aylangan bo'lishi. Ha. Tomir bo'ladi baribir mana shuncha narsani. Bor, tomir. Pichoqdan ko'p tiqmay, tomir qo'qqis ilashib qolmasin. Ha. Oxiri bu 5 santimetr. Yarim qo'ysa qo'qqis chiqmay qolsa. Tagidagi olinib tashlanmaydimi? Qolaveradimi shu? Uzoqroq. Nimasi? Tagidagi. Tagi, Tagi tagi. qoladi, tagi. Sabab Qo'qqis turpoq ham tushib ketsa tomir uziladi, tomir mo'rt bo'ladi. Qo'qqis turpoq ham tushib ketsa haligi olgandan keyin. Bu tomir o'zi aylanib topib oladi, dorilar o'sib bir yerdan chiqib oladi. Qarab. Turpoq tashlanadi endi. Yo'q, Birinchi- olgandan keyin oz ozroq Bir qoshiq, bir qoshiq ham choy emas. qoshig'ida. Qo'qqis tomir sira shunga tegib. Choy Irimiga, irimiga ekan. Choy qoshig'ida. Ha. Irimiga. O'sha ham tortib o'sha yerdan chiqadi-da kakrasa hozir. Tomirchi Kuydirib qo'yadi ko'p bo'lsa. ko'p qo'shib kuydiradi. Ha. Endi qarab turing endi. Yana tortamiz. Ha. Yana ampus solamiz. Endi salgindan ko'ra ko'proq. Ko'proq oshirib. Qo'yamiz. Bir litrdan sal ko'proq. Ozroq. Ha, bir litr. Bo'lar ekan, bir litrdan ko'proq. Ha, bu bechora hozir suvga ketdi-da tomirlari mana shu suvga ha? Dedi. Bu yangi operatorimiz mana. Tortiytat. Bu internetda ham chiqarib bersa bo'laveradi. Anasi urg'ulab oldi tayfagidan. Mana mayin turpoq bor, shu boshqa olyapmiz turpoq. O'zini turpog'i emas-da. Nam borda zato bu Nam bor. turpoqda, ha? Nam bor turpoqda. O'zini turpog'i emas. Ha, jicha teng qilib qo'ysa